2018-yil shunchaki YouTube platformasi uchun ishlab chiqarilgan avtosarguzashtlar animatsion filmi ko'pchilikning talablariga binoan telekanallar orqali ham efirga uzatildi. Kinematografiya agentligining buyurtmasiga binoan filmning 6-7 fasli ham ishlab chiqarilmoqda. Ahamiyatlisi esa ushbu loyihaning yangi faslida ishlayotgan jamoa tarkibi yoshlardan iborat. Bugünge kadar yurtimizda 252 yakın Uzbek animasyon filmleri ishlab chiqarildi. 2018 yil YouTube platformalarda tomoshabinlar tomonidan yaxshi kutib olingan avtosarguzashtlar animasyon filmi yosh rejissyor Abdulatif Haydarov tomonidan ishlangan. Avvaliga ijtimoiy tarmoqlar uchun tayyorlangan ushbu loyiha muxlislar olqishiga sazovor bo'lganidan so'ng barcha teleekranlarda aylana boshladi. Bu jamoa juda ham yosh jamoa edi. O'shalar bilan birgalikda 80% deyarli birinchi marta multfilm ishlayotdi. O'shalar endi o'zi ham qo'rqib, ham qiziqib, qaysidir ma'noda 50-50 deymiz, o'sha narsa ichidan his qilib boshlashgan. Qisqa metrajli multfilm o'zbek tomoshabinlari tomonidan shu qadar yaxshi qabul qilindiki, endilikda talablariga binoan uning davomiy qismlarini ham yaratishmoqda. Hozirgi kunda uning 6-chi faslini ishlab chiqarishmoqda. Muhimi, yangi qismlarda multi qahramonlar orqali yosh tomoshabinlarga yo'l harakati qoidasi ham o'rgatiladi. YouTube platformasi 2019-yil joylashtirildi. Hozirgi kunda har bir qismi taxminan 4 milliondan bo'ldi ko'rish soni. Va endi oxirgi oylarda shiddat bilan oshyapti. Buyuk ipak yo'liga sayohat, Xasis Baqqol kabi ko'plab muxlislar qalbidan joy olgan animatsion filmlar mualliflari ayni kunlarda avtosarguzasht loyihasining 7-to'plamini ham yaratishmoqda.